Ayrilamiz. Eshitding nima deganimni? Ayrilamiz, men chet elga ketaman. Yaxshi, unda vaqt ber. Qanaqa vaqt? Senga ayrilyapmiz deyapman. Ayriliqqa muddat qo'yib bo'lmaydi. Bo'ladi. Orzularingni amalga oshirib kelishing uchun senga 5 yil vaqt beraman. Biz ayrilyapmiz, to'g'rimi? 5 yildan keyin agar biz yolg'iz bo'lsak, turmush quramiz. Chet elga boraman deding, qochding, ketding. Endi nima darding bor, ha? Men chin dildan uzr so'rayman. Men uzr so'rashingni istamayman. Menga faqat javob ber, javob. 5 yil kutdim seni. Ahmoqmidim senga? Jin ursin. Biron nima de.